Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Abu Hurayra Abdurrahman ibn Sahr radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Elbette Allah cisimleriniz ve suratlarınızga qaramaydı. Lekin o zot qalblaringizga qaraydi" dediler. İmam Müslim rivayeti. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılınıyotgan ushbu hadisi şerifte insanların kadir kımmeti Allah tomonidan qanday o'lchanish haqida gap ketmoqda. Alloh taoloning rahmat nazariga muyassar bo'lishi uchun nimalarga e'tibor berish kerak va aksincha nimalarga e'tibor berishning keragi yo'qligi ko'rsatilmoqda. Qadimdan turli jamiyatlarda inson qadri turli narsalarga bog'liq bo'lib kelgan. Har bir jamiyatda o'z mafkurasidan, dunyo qarishidan, inson zotiga munosabatdan kelib chiqib, uni turlicha taqdirlagan. Qaysidir bir jamiyatda kuchli inson eng yaxshi va eng qadrli hisoblangan. Boshqa bir jamiyatda esa hukmdor, amaldor inson qadr topgan. Shu bilan birga odamlar o'ylab chiqargan inson qadrining o'lchovlari ichida turli tuzum va fikrlarni umumlashtirib turuvchi narsalar ham bo'lgan. Kishining surati va mol-mulki ana shu hukmlarga kiradi. Har bir insonda aslida chiroyli surat va mol-dunyoga ishtiyoq bo'ladi. İslomiy tarbiya esa o'sha ishtiyoqni me'yorga solib, to'g'ri yo'lga yo'llab turadi. İslomiy tarbiya bo'lmagan joyda bu ishtiyoq me'yordan chiqadi. Mafkuraga aylanib, odamlar tashqi surati, qo'lidagi mol dunyosiga qarab qadrlanadigan bo'lib qoladi. Bu narsa islomdan oldingi jahiliyat davrida ham bor edi. Hozir ham bor. Qadimda odamlar husni jamoli, kiyim kechagi, tilla kumushi uy joyiga qarab baholangan bo'lsa, endi ular husni jamoli, qomatini ko'rkamligi, mashhur brenddagi kiyimlarni kiyishi, shaharni old restoranlarda ovqatlanishi, minadigan mashinasi, qurgan uyi, qilgan to'yiga qarab baholanmoqda. Ikkala holatda ham narsalarning nomi va shaklida xilma-xillik bor xolos, ammo mohiyat o'sha-o'sha. İslom inson qadrini bunday adolatsiz shaklda o'lchashga qadimdan ham qarshi edi, hozir ham qarshi. İslom nazarida jamol va mol dunyo hayotning mohiyati emas, balki hayotning bir vositasi xolos. İslomda insonning qadr qimmati qalbining pokligi, undagi iymon ixlosi va qilgan yaxshi amallari bilan o'lchanadi. İslom nazarida qalbi pok, iymonli inson dunyodagi barcha go'zal suratlardan da go'zaldir. Mu'min insonning solih amali dunyodagi barcha mol dunyosidan ustundir. Alloh taolo insonni tashqi suratiga qarab emas, qalbining pokligiga qarab baholaydi. Alloh taolo insonni molu dunyosiga qarab emas, solih amaliga qarab taqdirlaydi. Shunday ekan, qalbimizni poklashimiz va solih amallarimizni ko'paytirishligimiz lozim bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.